Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Naushnik eshitish ro'zani ochmaydimi deb savol qildilar. Yo'q, ro'zani ochmaydi. Ro'zani ochishlik masalasi insonning ichiga bir narsa ozuqa bo'lib kirsa ochiladi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Tajvid bilan Qur'on o'qishni bilmaydigan odam shuni audiosini eshitsa ham bo'ladimi dedilar. Bo'ladi, lekin tajvid bilan Qur'on o'qishni o'rganish kerak. Doim eshitib yurmaysiz-ki. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Charchaganda uxlab qolsa zarari yo'q, lekin iftor bo'lganda tezroq og'zini ochishlik barakot hisoblanadi. O'shaning uchun harakat qilish kerak, iftorlikni qilib keyin uxlashga. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Ro'zador odam soch oldirsa bo'ladi. Ro'za ochilmaydi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Homilador ayollar agar homilasiga zarar bo'lish ehtimoli bo'lsa, unda tutish shart emas. Bir kunga bir kun qazo tutib beradi keyinchalik. Bu masalani o'zini doktori bilan maslahatlashsin. G'usl vojibligi namoz o'qiydigan, Qur'on o'qiydigan odamlarga vojib deyiladi g'usl. Ya'ni o'sha g'usl vojib bo'lib qolgan odamga. Lekin ro'za tutib olishlikda g'usl shart qilinmaydi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Kimning ro'zasi qabul yo qabul emasligini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Benamoz odamni benamozligiga alohida so'roq savol bor, ro'za tutmaganga alohida so'roq savol bor. Ro'zador odam tahorat paytida og'ziga suv olib, chayqashlik usuli mubolag'ali tarzda g'arg'ala qilmaydi xolos. Lekin og'zini chayqashligi joiz, lozim bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Ro'zador odam kalyan cheksa, sigaret cheksa, nos cheksa ro'zasi ochiladi. 60 kun paydarpay tutib berish vojib bo'ladi. Kalyan harom, sigaretdan battar hisoblanadi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Ro'za tutgan odam o'zini quvvatsizlantiradigan narsalardan saqlanish kerak. Qon oldirish makruh bo'ladi. Lekin chidayveraman desa, qon oldirib ro'za tutsa bo'laveradi. Bugun hali vaqti bo'lgani yo'q. 1 soat kechikib yopdim deganda agar kechagini nazarda tutayotgan bo'lsangiz, ro'zangiz ro'za bo'lmaydi. Qaytadan bugunga bir kunga bir kun tutib berasiz. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Ro'zadan keyin har oyning boshida 3 kun, o'rtasida 3 kun, oxirida 3 kun tutsa ham bo'ladi. Dushanba, payshanba kunlari ham tutsa bo'ladi. Nafil ro'zalarda imkoniyat keng. Saharlikda u biror narsa yeyishlikdan uxlab qolgan odam o'rnidan turganda hech narsa yemaydi, ichmaydi, ro'zani niyat qiladi, shu bilan ro'zani tutaveradi. Nimadir yeb qo'ysa, ro'zasi ochilib ketadi. Shuning uchun hech narsa yemaydi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Laylatul Qadr 1000 oylik qabul bo'lgan ibodatdan afzal kecha hisoblanadi. Bu kechani topishga harakat qilish kerak. Berkitilgan Ramazonning har kechasini g'animat bilish kerak. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Zakotni so'rab olsa bo'ladi-yu, lekin juda bez bo'lib ketmaslik kerak. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Ro'zani 1 soat 2 soat oldin og'zini yopsa bo'ladi, lekin iloji boricha o'sha vaqtiga taqab olib borib yopish kerak. Shu bandalikning izhori bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Shamollashga olingan ukol agar muskul ostiga oladigan bo'lsa, ro'za ochilmaydi. Lekin tomirga ukol olsa, ro'za ochiladi. Saharlik qilgandan keyin og'iz yopgunga qadar tishini yuvishligi joiz. Og'iz yopgandan keyin tish pastalari bilan tish yuvishlik makruh bo'ladi. Ya'ni maqtalgan ish hisoblanmaydi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Oshpaz inson ko'pchilikka ovqat qilgan paytida tuzini bilishlik uchun tilida tatib ko'rishligi joiz, faqat yutib yubormaydi. Ro'zasi ochilmaydi. Saharlik tugagan vaqtdan keyin 1 minut bo'lsa ham o'tkazib bo'lmaydi. O'tkazib bir narsa yeb qo'ysa ro'zasi ochilib qoladi. Shuning uchun saharlik tugagan zahoti og'izni berkitish kerak. Ya'ni og'izni berkitish degani hech narsa yemaslik kerak. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Agar burunga sepilgan dori halqumdan o'tib ketadigan bo'lsa, ro'za ochiladi. Halqumdan o'tmasa, ro'za ochilmaydi. Ro'zada hech narsa yemasdan o'tar qilib ro'za tutishlik maqtalgan ish emas. Makruh hisoblanadi, lekin niyat qilsa, ro'za tutsa, ro'zasi ro'za bo'laveradi. Iloji boricha saharlikda bir narsa yegan afzal.
Musulmon ummatining fazilatlaridan bittasi qalbiga kelgan har xil shubha gumonlarga javobgar bo'lmaydi. Modomiki o'sha shubha gumonlarni birovga aytmasa yoki unga ko'ra amal qilmasa, Alloh taolo qalbdagi narsani kechirgan. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Qayd qilishlik ikki xil bo'ladi. O'zini o'zi majburlab qayd qilishlik, bunda roza ochiladi, yoki o'zini ixtiyorisiz qayd qilishlik. Ikkinchisida roza ochilmaydi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Rozador odam g'usl qilsa, rozaga ta'siri yo'q. Faqat g'usl qilayotgan paytida og'ziga va burniga suvni mubolag'ali qilib olmaydi. G'usl qilsa bo'laveradi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Rozador odamni xushbo'yliklar bilan xushbo'ylanishligi rozasini ochmaydi. Lekin ehtiyotsiz huda behudaga xushbo'ylanish ham yaxshi emas. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Roza vaqtidan o'tkazib suv ichib qo'ygan, nimadir yeb qo'ygan odam uni xato yuzasidan qilgan bo'lsa, rozasini bir kunga bir kun qazosini tutib beradi. Siz ham shu kunni qazosini tutib berasiz. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Linza taqqan odam ko'ziga dori quysa, o'sha dorining ta'mi tomog'idan o'tganligi sezilsa, rozasi ochiladi. Unaqa sezgi bo'lmasa ochilmaydi. O'zini ayoliga farz rozalarni tutmaslikni buyura olmaydi, chunki Alloh buyurgan narsaga banda qarshi chiqishligi joiz emas. Lekin ayolini nafl rozalarni tutmaslikka buyursa bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Og'iz ochgandan keyin xotinlik munosabatlari joiz, xuddi yemoq, ichmoq ham joiz bo'lganidek. Roza shulardan tutiladi, og'iz ochgandan keyin bular joiz bo'ladi. Tutayotgan rozamizni mukammal qilish uchun mukammal oxirigacha roza tutishimiz kerak. Yemoq, ichmoq va xotinlik munosabatlaridan tashqari g'iybat, bo'xton, kizib, yolg'on gaplardan ham saqlanish lozim. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Sog'liq yuzasidan rozaga qodir bo'lmagan odam qachonki qodir bo'lgan paytida bir kunga bir kun tutib beradi. Agar tuzalish imkoniyati, umidi bo'lmasa, u fidya to'laydi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Oshqozon yarasi bor inson roza tutsa, oshqozondagi kasalligi ziyoda bo'lsa, tutmaydi. Tuzalgandan keyin tutib beradi. Tuzalish umidi bo'lmasa, fidya to'laydi. Burundan qon oqib chiqsa, roza ochilmaydi. Lekin oqib chiqqan qonni yana qaytadan yutib olsa, unda roza ochilib ketadi. Shuni ehtiyotini qilish kerak. Fitr rozasining puli roza tutgan insonning rozadagi kamchiliklarini o'rnini to'ldirish uchun moliyaviy ibodat hisoblanadi. Uni to rozaning hayitini o'qilgunga qadar berish vojib bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Zarurat yuzasidan tish oldirsa, roza ochilmaydi. Tish oldirish bilan roza ochilmaydi. Milkka qilingan ukol bilan ham roza ochilmaydi. Faqat yutib olmaslik kerak. Rozador odamga tasodifan tutun kirib ketsa, rozasi ochilmaydi. Lekin qasddan tutunni tortsa, kalyan yoki sigaret cheksa, rozasi ochiladi. Rozador odam iloji boricha unaqa o'rinlarga, makonlarga bormaslik kerak. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Taqvo sunnatga muvofiq ishlarda belgilanadi. Sunnatdan oshirib olishlik vasvas hisoblanadi. Misol uchun tahoratda 3 marta yuvishlik sunnat, 4-marta yuvishlik vasvas deyiladi. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Sunnatga ko'ra ovqatlanish oshqozonni 3ga bo'linadi. Bir qismi suv, bir qismi ovqat, bir qismi havoga bo'sh qolishi kerak. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Mazining ko'p kelishligi rozaga ta'sir qilmaydi, lekin tahoratni sindiradi. Manini agar shahvat bilan otilib chiqishligi o'zini ixtiyori bilan bo'lsa, unda roza ochiladi. So'lak bezlaridan keladigan tupuk yutishlik bilan roza ochilmaydi. Qazo rozalarini tutishlik vojib. Qaysi kunlarda tutsa ham bo'laveradi. Ixlosga bog'liq. Kalta kunlarda tutaman desa, savobi ham kalta bo'lib qolmasa bo'ldi ish qilib. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Musiqa eshitish, kulgili, behuda narsalarni ko'rib umrni o'tkazishlik achinarli. Undan ko'ra ilmga aloqador, foydaliroq narsalarni ko'rish bilan mashg'ul bo'lish. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh.
iftorlik vaqti kirishi bilanoq og'izni ochish kerak. Shunda yaxshilik bardavom bo'ladi. Bu borada sahih hadislar mavjud. Va alaykum assalom rahmatullohi barakatuh. Ro'zador odam basseynda cho'milsa bo'ladi, lekin ehtiyot chorasini ko'rish kerak. Og'zidan, burnidan, quloqidan suv kirib, halqumidan o'tib ketsa ro'zasi ochiladi. Shuni ehtiyotini ko'rish kerak. Va alaykum assalom rahmatullohi barakatuh. Saharlikni qayerda qilishingizdan qat'iy nazar, iftorlik o'zingiz turgan joyning vaqti bilan hisoblanadi. O'sha Istanbulning vaqti bilan iftorlik qilasiz. Va alaykum assalom rahmatullohi barakatuh. Hijoma o'zbekchasiga qon oldirish degani. Hech qachon ro'za tutmasdan jannatga tusha olamanmi degan savolingiz biroz topishmaroq savol. Hech qachon turmushga chiqmasdan farzand ko'ra olamanmi deganga o'xshagan bo'ldi. Va alaykum assalom rahmatullohi barakatuh. Agar burunga sepilgan sprey halqumdan o'tib ketadigan darajada bo'lsa, ro'za ochiladi. Keyinchalik bir kun tutib beradi. O'tmasa ro'za ochilmaydi. Qattiq girib bo'lib qolgan odam uzluksiz yo'talsa va kasalligiga og'ir ta'sir qilayotgan bo'lsa, ro'zasini ochishligi joiz, bir kun keyin tutib beradi. Ro'za tutayotgan odam saharlikka qadar tishini yuvib olishligi ma'qul. Ro'za tutgandan keyin tishini yuvish, ya'ni pasta bilan yoki xushbo'y narsa bilan tishini chayqashlik maqtalgan amal hisoblanmaydi. Va alaykum assalom rahmatullohi barakatuh. Ro'zador odam zarurat yuzasidan ovqatning tuzini, tilini o'zi bilan tatib ko'rishligi joiz bo'ladi, lekin yutib yubormaydi, tupurib tashlaydi. Musofirda yurgan odamlarga ro'za tutishlik farz hisoblanmaydi, lekin tutsa ro'zani farzini ado qilgan bo'laveradi. Safarda qiynalgan odam ro'zani tutmasdan keyin kelgandan keyin tutib bersa bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ro'zador odam uyqusida ehtilom bo'lib qolsa, ro'zasi ochilmaydi. Lekin o'zini qasddan ehtilom qilsa, ro'zasi ochiladi. Qasddan qilgani uchun 60 kun kafforat to'laydi. Alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Orxon arkadaşım nasılsın? Sana da iyi Ramazanlar. O'zbekistondan Turkiyaga salomlar. Kendine iyi bak. Kechasi ishlashga majbur bo'lgan musulmonlar kunduzi uxlab olishlik zarurati bor, lekin namozni qazo qilmaslik kerak, ro'zani ham tutaverish kerak. Alloh taolo qabul qilgan bo'lsin. Aksirgan paytida insonning halqumida balg'am ko'chishligi va uni yutib yuborishligi ro'zani ochib yubormaydi. Burunga dori tomizishlik ro'zani ochadi, lekin burunni qonashligi ro'zani ochmaydi.